Assalomu alaykum aziz tinglovchim, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi siz bilan suhbatimiz juda ham ko'p ayollar uyalishadi, savol bergani, ya'ni uyatli savollarga bugun javob beramiz. Chunki ataylabdan shifokorga borib bu savolga javob olish olmaydi ba'zan ayollarimiz. Endi bu qanday savollar? Eng birinchi, jinsiy aloqa vaqtida qinimdan havo chiqadi deyishadi, gaz chiqadi, juda ham xijolat bo'lyapman deyishadi ba'zi ayollarimiz. Demak, mana shu savolga birinchi javob berib o'tib ketadigan bo'lsak, bu eng birinchi o'rinda qinni kattalashib borayotganligi, ya'ni qin qanchalik darajada kengaygan bo'ladigan bo'lsa, qinga havo shuncha tez kirib boradi va buni oqibatida ayollarda jinsiy aloqa vaqtida internetdan pul ishlashni xohlab yurgan, qanday pul ishlasa bo'ladi uyda o'tirib deydigan odamlar diqqatiga. Birinchi kommentariyada silka turibdi, o'shani bosib kirib normalni pul ishlab olsanglar bo'ladi internetdan uyda o'tirgan holda, faqatgina bitta telefon bilan. Omadinglarni bersin. Xuddi qindan gaz chiqqanga o'xshab qoladi, ovoz chiqadi qindan. Mana shuni uchun ham ba'zi ayollarimiz xijolat bo'lib qolishadi. Bu holatda nima qilish kerak? Ayollar qinni birozgina toraytirish uchun kegel mashqlarini bajarish tavsiya qilinadi. Kegel mashqlarini bajarish bilan bir qatorda albatta shamollashlarga qarshi svechalar ishlatishi tavsiya qilinadi. Chunki shamollashlar ham ayollarda mana shu qinga gaz kirib qolishiga qandaydir yordamchi bo'lib qoladi. Oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam, qin katta bo'lgandan keyin, ya'ni erkakning jinsiy organiga nisbatan, demak, qin birozgina kattalashgan va natijada jinsiy aloqa vaqtida qin ichiga kirib qolgan havo, nima deb tushuntirsam, qin ichiga kirib qolgan havo tashqariga chiqadi ayni jinsiy aloqa vaqtida va mana shu yordamida qandaydir ovoz chiqaradi. Shuning uchun ham ayollar xijolat bo'lib qolishadi. Buni oldini olish uchun, demak, kegel mashqlarini ayollarimiz bajarib yurishi tavsiya qilinadi va shamollashdan ancha uzoqroq turishi, qalin matodan tayyorlangan ichki kiyimlar kiyish, ayniqsa qish vaqtida ayollar bu savolni berishadi. Mana shu shamollash ham, juda yupqa ichki kiyimlar ham albatta qinga havo kirib qolishiga sababchi bo'ladi. Bu hech qanaqangi kasallik emas, hech qanaqangi davolash, uzoq muddatli davolanish kerak degani emas. Endi keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, juda ham ko'p ayollarimiz aynan jinsiy aloqa vaqtida qinda qichishish paydo bo'ladi deyishadi, qinda achishish paydo bo'ladi. Boshqa vaqti yo'q bunday achishish yoki qichishlar boshqa vaqti bo'lmaydi, aynan jinsiy aloqa vaqtida mana shunday holatlar yuzaga keladi. Demak, jinsiy aloqa vaqtida qichishlar paydo bo'ladigan bo'lsa, turmush o'rtog'ingiz bilan birgalikda infeksiyalarga davolanishingiz tavsiya qilinadi. Chunki ayni infeksiyalar, ya'ni zamburug'li infeksiyalar deymiz, zamburug'li infeksiyalar jinsiy aloqa vaqtida qichishlarni yuzaga keltiradi. Chunki mana shu jinsiy aloqa vaqtida qinga ta'sir o'tkaziladi, baribir qinda baribir qandaydir toshmachalar paydo bo'lgan bo'ladi. Zamburug'li infeksiyalar paydo bo'lganligi uchun mayda qin ichida toshmachalar bo'ladi yoki genitalniy gerpes deymiz, qin ichida yara paydo bo'lgan bo'ladi, qin ichi yallig'langan bo'ladi. Jinsiy aloqa vaqtida mana shu qindan suyuqlik keladi, baribir erkakdan ham suyuqlik boradi, ayoldan ham suyuqlik keladi. Natijada suyuqlik boyagi yaraga tekkandan keyin bu yerda achishish va qichishlar paydo bo'ladi. Shunday ekan, sizda bunday holat paydo bo'lgan bo'lsa, klotrimazol mazidan foydalangan holatda jinsiy aloqaga kirishingiz mumkin, ya'ni erkak jinsiy organiga klotrimazol mazidan o'zigina surtadigan bo'lsangiz, u o'zi jinsiy aloqa vaqtida qin ichiga mana shu mazni surtib chiqadi. Bundan tashqari klotrimazol svechasidan foydalanishingiz mumkin yoki shamollashlar bo'ladigan bo'lsa, sizda
Trixopol svichasidan foydalanishingiz mumkin. Trixopol svichasi ham juda ham yaxshi vaginalni tabletka u. Vaginalni tabletkadan foydalanadigan bo'lsangiz, bu ham sizdagi yallig'lanishlarni yo'qotadi, davolaydi, infeksiyalarni davolaydi va shamollashlarni yaxshigina davolab ham nima desam, oldini oladi. Keyin yana bir ayollarimiz savol berishadi. Meni ko'kragim uchi deyarli yo'q. Yoki juda ham kichkina, emizishga qiynalyapman deyishadi. Aynan mana shunday ayollarimiz. Bu ko'krak kichkina bo'lishi umuman siz yetilayotganligingizda bu ko'krak uchi kichkina bo'lgan, lekin siz jinsiy aloqaga xohlab kirishadigan bo'lsangiz, ko'krak uchi sekin-sekin kattalashadi, lekin o'z-o'zidan kattalashib qolmaydi. Albatta, turmush o'rtog'ingiz ko'krak uchiga mana shu turmush qurganingizdan boshlab, homilador bo'lganingizdan to tug'ganingizcha u turmush o'rtog'ingiz mana shu ko'krak uchiga albatta ishlov berishi kerak, tavsiya qilinadi. Buni hech uyatli joy yo'q. Nima qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, ya'ni ko'krak uchlarini massaj qilish yoki ko'krak atrofini massaj qilish, mana shunday umuman erkaklarimiz tushunishadi, buni hech uyatli joyi yo'q, ayollarimiz ham tushunishadi. Ko'kragingiz uchi kichkina bo'lishi albatta turmush o'rtog'ingiz ko'krak uchiga umuman tegmaganligidan yoki ishlov bermaganligidan, uqalamaganligi yoki ko'krak uchiga ko'krak uchlarini massaj qilmaganligidan deb bilishingiz kerak. Ko'krak uchini tortuvchi, ya'ni ko'krak uchini kattalashtiruvchi hozir nasoslar bor, spetsialni ko'krak uchini chiqaruvchi yoki bo'lmasam ko'krak uchidan mana shu sutni tortib oluvchi nasoslar bo'ladi. Agar haqiqatan ham turmush o'rtog'ingiz ko'kragingizga teginishni xohlamasa yoki siz tegintirmaydigan bo'lsangiz, mana shunday maxsus nasoslar yordamida ko'krak uchingizni chiqarishingiz mumkin. Ko'krak uchini kattalashtirish uchun har xil krem yoki mazlar yo'q. Ko'krak uchi aynan turmush o'rtog'ingiz massaj qilishi yordamida kattalashadi. Ba'zan ayollarimiz yoki erkaklarimiz aytishadi, uyat, bu bunaqa narsalarni chiqarmaslik kerak deyishadi, lekin aslida ba'zi yosh er-xotinlar mana shunday tushunchaga ega emas. Ya'ni nima deb tushuntirsam, tug'ruqqacha ko'krak massaj qilinishi kerak, tug'ruqqacha mana shu tayyorgarlik ko'rilishi kerak, ko'krak uchlari ko'krak massaj qilinishi kerak yoki mana shu jinsiy aloqa vaqtida ko'krak uchlariga teginiladigan bo'lsa, ayol kishida mana shu orgazm his qilishi shu darajada yaxshi bo'ladi, kuchayadi. Mana shularga umuman e'tibor berish kerak. Keyin ayollarimiz aytishyapti, meni jinsiy a'zoyim kattalashib boryapti, ya'ni qin kattalashganda homiladorman deyishadi va qin qoraygan deyishadi. Demak, qin atrofi qoraygan bo'lsa, yaqinda tug'gan bo'lsangiz yoki homilador bo'ladigan bo'lsangiz, qin atrofi qorayishi bu tabiiy holat hisoblanadi. Chunki tug'ruqqacha qin o'zini o'zi tug'ruqqa tayyorlaydi. Menga siz kesarva bilan tug'ing yoki boshqa usul bilan tug'ing, qin o'zini o'zi baribir tug'ruqqa tayyorlaydi va natijada qin atrofi yaxshigina kengayadi. Mana shu kengaygandan keyin u yana o'z holiga qaytadigan bo'lsa, u albatta rangi xuddi qorayganga o'xshaydi. Doimiy mana shu cho'zilib yana o'z holiga qaytganda qanaqadir qoraygan rangda o'z holiga qaytadi. Bu holatda siz iloji boricha uy sharoitida qoraygan 100% ketkazaman deb o'ylamang, 100% ketmaydi. Bu baribir lazerlar yordamida oqartirishingiz mumkin, lekin mana shu limon yordamida, limon soki yordamida yoki osh sodasi yordamida siz qin atrofini oqartirishingiz mumkin. Yana ko'p savol beriladi. Hayz oldi, ko'kraklarim og'riydi, kattalashadi degan savollar bilan murojaat qilishadi.
Demak, hayz oldi ko'kraklar og'rishi bu tabiiy holat hisoblanadi. Hayz vaqti va hayzdan keyin ham 1-2 kun ko'krak og'rishi tabiiy holat. Lekin hayz tugagandan keyin 3 kundan keyin ham mana shu og'riqlar qo'ymaydigan bo'lsa yoki bo'lmasa o'tib ketmaydigan bo'lsa, albatta zudlik bilan siz shifokorga murojaat qilishingiz, mammologga murojaat qilishingiz kerak, chunki ko'krakda qandaydir o'simtalar yoki qandaydir muammo paydo bo'lgan bo'lishi mumkin. Ostopatiya deymiz, muammo paydo bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin shuni aytib o'tishim kerak, hayz oldi ko'kraklar og'rishi yoki shishi bu asosan gormonlar bilan bog'liq. Ko'kragim shishgan, ko'krak atrofim og'riyapti deyishadi. Men homilador bo'ldim deyishadi. Bu narsa bilan aniqlab bo'lmaydi homila bor yoki yo'qligini, chunki ayni hayz oldi ham hayz vaqti ham gormonlar o'zgaradi, lekin homiladorlikda ham xuddi shunday gormonlar o'zgaradi. Ko'krak gormonlarga ta'sirchan, gormonlarni darrov his qiluvchi organ hisoblanadi. Mana shuning uchun ham ko'krak og'rishi bu homiladorlikni belgisi emas. Ba'zan to'g'ri, gormon o'zgarishi ta'sirida qandaydir belgisi ham bo'ladi, lekin 100% homiladorsiz deb hech kim sizga aytolmaydi. Bu qat'iyan davolashni talab qilmaydi, lekin sal-sal shamollashlar bo'ladigan bo'lsa davolanish talab qilinadi, lekin qat'iyan davolashni talab qilmaydi. Yoki zudlik bilan shifokorga boring yoki qo'rqishingiz kerak degani emas. Agar o'zingiz bilasiz, sovuqda qoldingiz, mana shu sovuqdan keyin ko'krakda o'z luqillagan og'riq paydo bo'lyapti, qandaydir yoqimsiz og'riqlar paydo bo'lyapti. Bu holatda ko'krakka ozgina yodniy setka qiladigan bo'lsangiz yoki kompress qiladigan bo'lsangiz, spirt bilan kompress qiladigan bo'lsangiz ham shu ko'krakdagi shamollashlarni yaxshigina oldini oladi. Bugungi ma'lumotlarim ham sizga albatta foydali bo'ladi degan umiddaman. Bizni kuzatishda davom eting, kanalimga obuna bo'ling va albatta sog' va salomat bo'ling.